Bugun kameraga qarab gapirish challenge'imni 19-kuni. Bugungi video live hack video bo'ladi. Ya'ni men til o'rganayotgan paytimda menga foydasi tekkan bitta usul haqida gapirib bermoqchiman. Bu usul pomidor usuli, ya'ni 25 minut bitta narsaga fokusingizni qaratib, bitta vazifani qilasiz. Hech qanaqa chalg'ishlarsiz telefonga yoki boshqa narsaga va 5 minut dam olish. Men 5 minut dam oladigan paytimda sport bilan shug'ullanardim. Nimaga? Chunki o'tirib dars qilardim, belim og'rib qolardi. Va bu usul samara berishi aniq, chunki siz bitta narsadan zerikib qolmaysiz. Ya'ni o'sha narsani davom qilishi undaydi, ya'ni bu yordam beradi. Shu narsaga sizlarga ham shuni maslahat beraman. Sizlar ham bu usuldan foydalanib ko'ringlar. Ayniqsa til o'rganayotgan bo'lsangiz. Hammaga rahmat. Bugungi mavzu shu haqida edi.